Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari, betonchi ustakalarimiz diqqatiga aynan bu video sizlar uchun ishlab chiqarilyapti. Vibroreka apparatimiz do'konimizga yetib keldi. Apparatimiz stejkalarimizni ustini katta объем dagi hamda kichkina объем dagi stejkalarimizni tekizlab berishga mo'ljallangan. Bu apparatimiz haqida hozir to'liq ma'lumot berib, narx-navolari bilan birgalikda tanishtirib o'tamiz hamda o'zini komplektlaridan nimalari chiqadi, shular haqida sizlar bilan gaplashib o'tib ketamiz. Vibroreka apparatimiz 1,5 metrlik rekalar bilan jihozlashtirilgan. O'zini dastalarini uzunligi 1,35, o'zini komplektidan kattakon akkumulyatorlari, зарядчик lari, o'zini оборот регулировка qiladiganlari hamda o'zini sumkachalari chiqadi. Apparatimizga garantiya beriladi. Ishlash jarayonlarini bemalol ko'rishlaring mumkin. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, video ostida nomerlarimizni qoldiramiz, aloqaga chiqib zakaz beraverasizlar.